yosh ulg'aygandan keyin inson bir hayotini bir hisobini qilib, nima qildim, qanday yashadim, nimadan boshlandi, nimaga erishdim degan savol turar ekanda. Aslida men bu rasm san'at sohasida, nafaqat san'at sohasida, hayotimda bir juda katta yo'l bosib o'tadigan davr bo'lgan. Biz Jurakamnam 67-yilda turmush qurganmiz. O'zi aslida 65-yilda institutga kirganmiz. Bizning kursimiz butunlay boshqacha bo'lgan, chunki rejissyor aktyorlar birga o'qitilgan. Buyuk rejissyor To'la Xo'jayev bizga boshliq bo'lgan, badiiy rahbar bo'lgan. Kristofor Moiseyevich degan o'ta ilmli, bilimli, madaniyatli, ziyoli inson aktyorlik kursiga rahbarlik qilgan. To'laka o'sha rejissyorlarga dars berganlar, lekin 1-2 kurslarda birga o'qiganmiz. 3 kursdan keyin bular o'zini rejissyorlik ishlarini mashg'ul bo'lgan, lekin ularni parchalarida, spektaklda qatnashganmiz. Men g'ururlanaman To'lakanni qo'lida o'qiganimiz uchun. Kursdoshlarim bilan g'ururlanaman, chunki Olimjon Salimov, Bahodir Yo'ldoshev, Jurak'a va bir qator hozir san'atda ba'zilari bir ulug' bir darajaga yetgan, ba'zilari qo'lidan kelgancha ishlab yurishibdi. San'atga kirib kelishim o'zi aslida yoshligidan boshlangan. O'sha maktab paytida 1-sinfda birinchi marta o'sha yangi yilda sahnaga chiqqan ekanman, eslasam. Ildizini o'sha san'atga mehr, moyilligimni o'shanda boshlagan ekanman-da. Bir etyudga o'xshagan bir kichkinagina sahnachada oqqush o'ynaganman. Undan tashqari yana san'at sohasiga kirib kelishim oilada muhit bo'lsa kerak. Xolalarim san'at sohasida ishlagan. Kichkina xolam opera balet teatrida solist bo'lganlar. Katta xolam Farg'ona teatrida ishlagan. Shular sabab bo'lsa kerak, o'zim anglab-anglamagan holda shu sohaga diqqatimni qaratgan bo'lsam kerak. Marg'ilonda ham shuna uyimizni ro'parasida shu madaniyat saroyi bor edi. Endi u madaniyat saroyida ko'plab to'garaklar bo'lgan. Bu to'garakka kirib, o'zimni sinab, bu to'garakka kirib, sinab, teatr to'garagi bo'lgan. O'sha yerga qatnashganman, hatto o'sha spektakl Zovushkani qo'yganimiz esimda. Hatto baletnaya studiya ochiluvdi. Bir Rossiyadan balerinalar ochgan o'sha to'garakda. Ham raqsga juda ham qiziqishim katta edi. Qiziq bir voqea bo'lgan. 34 so'm endi rubl turgan, o'sha unaqa pul yo'q. O'quvchiman, bir 5-6 sinf. Nima qilishimni bilmay 1-2 hafta yurdim. Buvimni qo'lida o'sganman. Buvim endi mayda pul, chuda pullarni gilamtayiga, karavotdan orasiga qo'yar ekanda. Qo'ygandan keyin bir mahal yig'ishtirsam, ayni 34 so'm pul turibdi-da. 34 so'm pul. Olaymi, olmaymi? 1-2 kun, 3-4 kun bir haftacha kutdim. Ko'zi tusharmikan, so'rarmikan, so'ramadilar, istananim chiqib qolganda. Shuni oldimmi? Shu orzu qilgan atlas tuflichalarni oldim. Endi u atlas tuflichada yurish juda ham murakkab. Qon talashib, oyoqlarim 3-4 kun yurdik, biror hafta yurdim shekilli. Bir kuni endi onam ishga ketayotganda, bu nima dedi? Nima deyishimni bilmay shundoq qaradilar. Hojatxonaga tashlab yubordilar.
shunaqangi xafa bo'lganman, xafa bo'lganman. Hatto o'sha institut o'qiganimda ham aytganman, oyajon, baribir shu sohaga kirar ekanman, nima qilardingiz? O'sha paytda, misol uchun, o'shani nima qilib, balkim raqqosa bo'lib ketar edim. Man nazarimda endi haqiqatan o'zim eb ko'rmayman, lekin o'sha raqsni yaxshi ko'raman. Jurakam aytardi, buying nevaralarimga. Axborot bo'lsa ham o'ynab ketaveradi. Ertalab soat 5 da turib ishga borardim, yugurib kelib buvimga ovqat qilardim, yig'ishtirardim. 6 da maktabga chopardim. 11 gacha maktab. Oyim shu kichkinaligimdan 6 da 7 yasharimdan bolalar uchun kitoblar olib kelgan, o'sha paytda Baron Munchausen hamma kitoblarni o'qib, keyin romanlarga o'tganman. Romandan boshimni ko'tara olmaymanda. Bu menda 12, 1, 2 kechasi bo'lib ketardi, o'tirardim o'qib. Lekin dars qiladigan kitoblarim bir joyda bundoq qo'yib qo'yardimda. A kitob bu yerda, shiroda o'chirib bo'ldi desam dars qilyapman dedimda, bilmayman, men shunday to'g'ri kitoblarni 3 kun, 2 kunda o'qib tashardimda, o'sha Moris Drio, Tri mushketyora, bilmayman, o'sha Jen Gerhard, Jenner, shu qiziqaman. Kitoblar o'qib bir mahal qarasam, Stanislavskiy turibdi Marg'ilonda. Brex turibdi. Uje xabarim bordi, chunki mening oyligim kioskda jurnal, kitob olardim, oyligim shunga ketar edi-da, qarzga olib o'qirdim. Ana shu madaniyat saroyida nafaqat tugarellar. Juda boy kitobxona bor edi. Je kitobga ishtiyoqim juda kuchli bo'lganda men ruzobon bo'lganman, rus maktabda o'qiganman, kirishim g'alati bo'lgan. 10-chini bitirgandan keyin institutga kelganman. Bu 64-yilda 10-ni bitirganman, chunki kechki maktab endi 10 yillik bo'lgan o'sha paytda. Keldim-u, kirmoqchi bo'lsam, Gulchehra Jamilova, Xo'jayevlar, Erkin akalar, kazo-kazo, endi qizlar bir-biridan chiroyli, karomat, Qo'qondagi Oysha, nima deydi, kompleks bo'lganda menda, xunuk deb o'ylaganman. Qo'rqib, yig'lab qaytib ketganman. Jur'at eta olmaganmanda. Keyin 65-yilda men shu aytgan kursga keldim. To'lakani baxtimga, demak o'sha taqdir peshanamga yozib qo'ygan ekanda, shular bilan o'qish, o'shadan turmush o'rtog'im paydo bo'lishi, bir-birimizga munosabatlar tug'ilishi o'sha paytda bo'lganda, qanday paydo bo'lgan? Men u sarvon edi, u kishi starosta deymizmi, o'sha kursga, ikkala kursga. Men ruzobon bilmayman, menga yordam beraman, teatrga olib borardilar, tushuntirardilar, tarjima qilardilar. Xullas, otalaqqa olganlar. Juda qiynalganman birinchi kursda. Chunki til bilmayman, uncha yo bilaman, tushunaman, gapiraman. Men maishiy gaplarni gapiraman. Lekin men itudlarga o'zingiz bilasizlar, itudlarga o'tsa, o'zidan o'zi tug'ilish kerak yo gap. Ya qiynalganman xullas. Otalikqa olib, sekin-sekin do'stlikdan bir boshim aylantirganlarda xullas kalam. Ya yo'latmaganman birinchi, ikkinchi kursda, uchinchi kursda o'rganib qolganman. U kishisiz bir spektaklga borish, yaqqa yurdik, bu yaqqa yurdik qilib, xullas kalam 67-yilda turmush qurganmiz. Faqat nashriyotda tarjimon, keyin madaniyat boshqarmasida ishlab turdimda bolalarim katta qilib olguncha. Yoshligimdan, go'dakligimdan shu san'atni muhitini his qilib, his qilib kelyapman. Bevosita san'atkorlar orasida
o'sib yoki ular bilan muloqotda bo'lish har doim ham bo'lmasa ham nisbatan qisman bo'lsa ham shu ta'lim sohasida ishlagan ota-onamgilarni hayotlarida ko'rib keldim. Bizaga yaxshi tarbiya berishgan. E'tiborsiz qolib ketdik degan tushuncha umuman xayolga ham kelmaydi, fikrga ham kelmaydi. Onamlar hozirgi zamonaviy tilda gapiradigan bo'lsak, demokrat deydi. Demokrat ya'ni har tomonlama fikr bildirib o't olovga tushayotgan joyingizda sizni olovdan chiqarishga harakat qiladigan fikrlarni bildirib to'g'ri yo'lga boshlaydilar. Shu bilan hurmat qilamiz. Bu ayol haqida qanchalar gapirsa ham shunchalar oz deb hisoblayman. Sababi ular men uchun faqat ona emas, balki hayotiy bir ustoz. Ular oilada bizani o'sha qo'rg'onni, ya'ni oilamizni bir ustuni hisoblanadi. Chunki ular faqat ona emas, ular eng sevimli buvi, eng aqlli, dono ustoz va bitmas tuganmas xazinalarga boy bo'lgan bir inson tariqasida hurmat qilamiz. Mani opam yoshliklaridan juda ham kitobga mehr qo'yganlar. Ham ona, ham opam, ham ustozimiz bo'lanlar. Ichimizda eng kamtarin inson hisoblanadilar. Turmushda ham chiroyli farzandlarni onalarilar, sevimli nevaralari bu joni. Hayotda ko'p narsani opamdan o'rganganmiz. Har doim aytardilar, "Sen hayotingda bilim olmasang, yo'qolib qolasan." Bilimli, ilmli bo'lishing kerak. Hech qachon hech kimdan muhtoj bo'lishing kerak emas. Har doim o'zingga ishonib yurgan deb o'rgatardilar. Mani hayotim buvim bilan har doim faqat shu institutda yoki teatrda, studentlarning orasida, aktyorlar bilan birga o'tgan. Juda ham o'qishga, ilmga, bilimga anaqa urg'u, katta urg'u berardilar buvam. Men uchun buvam juda mehrli va aqlli ayolni namunasidir. Ular kichkinaligimdan bizlarga san'atga va ilmga mehr uyg'otganlar. Va kichkinaligimdan esimda bor, men rahmatli dodam bilan ular meni teatrlarga, muzeylarga va konsertlarga olib borishgandilar. Men ular bilan juda faxrlanaman. Pedagogik faoliyatim o'sha 79-yildan boshlandi. Bir 7 yilcha sahna nutqi kafedrasida ham ishladim. Aktyorlik mahorati kafedrasida ham ishladim. Kafedra ishini bilganim uchun bir qaysidir yilda 5-6 yil kafedra mudiri bo'ldim. O'zi Jo'raka yoshligidan qalamga kuchli bir qobiliyat demim, ishtiyoqi bor edi. Keyin aytdim, mana shu bizning o'zbek tilida nimalar yo'q, mutaxassislik bo'yicha kitoblar yo'q. Shunga qo'l ursangiz, qalamingiz bor. Shu bilan boshladilar. Birinchi shu aktyorlik mahorati 5-yilda yozdilar. Keyin ketma-ket bir soha bo'yicha bir 10-15 ta yozdilar. 20 tacha pyesa yozganlar. Keyin teatrlari qo'yildi ko'pchiligi. Eng asosiy men xursand qiladigan va haqiqatdan boshida aytgandek hayotga bunda nazar tashlasam juda katta savobli ish qildilar men nazarimda. Buni ta'kidlaydi kafedra a'zolari ham. Chunki o'quv qo'llanmalar, darsliklar birinchi o'sha kishi boshlagan, keyin hozir ko'paydi. Bitta pyesaning ustida ishlar jarayoni. U paytda endi kompyuter bo'lmagan, mashinkada qiynalib yozib, keyin maslahatlashardik. Haqiqatan bizi hayot chorrahalari, Usmonlari deymiz-u,
har xil narsa o'tadi oila. Bizni misol uchun bog'lab turgan narsa ana shu sohamiz birligi va maslahat ish qilardik. Men ish qilsam, u kishi maslahat berardilar. Keyin yozuv chizuv bo'lsa, ko'rib chiqing, bir fikringizni ayting derdilar-da. Albatta, hamma kitoblar xullas kalon ikkalamiz o'qib, muhokama qilib, ustida ishlab, mana shunaqa qilardik. Sadoqat spektaklini 5 marta o'sha mashinkada qayta-qayta yozganlar. Teatr o'zi larzaga keltiradigan san'at. Eng nima deydi? Hamma birinchidan nimani demoqchiman? Insonni inson qiladigan san'at. Qachonki odam go'zallik nima, bemaza narsa nima deyd, bo'lgandan keyin hayotda xunuk ishlar qilmaydi, xunuk bir ishlarga bir qo'l urmaydi men nazarimda. Pedagog og'ir kasb. Eng nima deydi, rejissyor kasbi o'zi og'ir, noyob kasb, shuni tushunmaydi odamlar. Va menimcha nima deydi, har tomonlama hamma san'at turlarini bilish kerak. Chunki teatr san'atida hamma san'at turlari mujassam. Tasviriy san'at, arxitektura, rang bilish, rang sezish, psixologiya, aktyorlar bilan ishlash, g'oyani olib chiqish, buning uchun shaxs bo'lish kerak-da. Taqdir meni o'sha Nazira opam, Lola opam, Tursunboy akalar, Omon akalar, Omon Abdurazakov ishlagan paytda ishlaganman, ko'p narsalar olganman. Shuning uchun afsus qilmayman. Undan keyin menga 86-yilda 5-6 oyga Leningradga, o'sha hozir Sankt-Peterburg, Lgitnik degan oliygohga, o'sha teatr, kino, musiqa oliygohi bo'lgan. O'sha yerga malakamni oshirish uchun jo'natishgan va kimga tushganman qaranglar. Buyuk rejissyor, buni hamma biladi. Georgiy Alexandrovich Tavsanov qo'liga tushganman. Yonlarida Arkadiy Osipovich Katsman bo'lgan. Bu nima deydi? Butun Soyuz bo'yicha eng yuksak tajribaga ega o'qituvchi anaqa bo'lgan, pedagog bo'lgandi. Ana shu menga qo'l kelgan, mana shu bitta kitobim bor. Sahnaviy asarning xatti-harakat tahlili. Biz bilamiz, aktyorning quroli harakat. Harakatni bilsa ishlab ketadi. Bu asosiy narsa. Men o'shadan oziqa olib, bilim olib, o'zimni tajribamdan o'tkazib, inkor bo'lib, shu narsa eng to'g'ri yo'l ekanligini tushungandan keyin targ'ibot qildim. Kafedrada o'qituvchilarga eng kitob yozib, ko'pincha konferensiyalar uni harakat qilaman singdirishga. Bilmadim, 15 tami 20 ta kurs chiqarganman. Bular ichida Ulug'bek Qodirov, Gulchehra Ishanqulova, Samandar Hamrakulov, Asadulla Nabiyev, Bahrom Usmonov hammasi o'zini yo'lini topib olgan. Talabalik paytimni eslar ekanman, talabalik paytimizda bizga ustozim Hamid opamni o'rgatgan eng kuchli gaplari shundan iboratki, bolalar hayotda yashashda sizlarga sal qiyin bo'ladi dedilar. Nimaga Hamid opa? Nimaga endi biz uchun qiyin bo'ladi? Chunki sizlar juda ham samimiy va ishonuvchan odamsizlar. Вы все хорошие, вы все добрые, dedilar. А добрый odamga sal qiyin bo'ladi hayotda, dedilar.
Biz aytardik, endi bir xil paytlarda nohaqliklarga ko'p ro'para bo'lishinglar mumkin. Lekin o'sha paytda ham bolalar samimiylikni unutmanglar hech qachon. Doim samimiy bo'linglar, o'rgatardilar-da. Boshqa darsga kirmay qolsak ham, lekin aktyorlik mahorati darsiga albatta kirardik. Sababi ustoz aktyorlik mahorati darsida umumiy hammasini bitta qilib o'tib ketardilar. Buning ichida sahna nutqi ham bor, raqs ham bor, plastika ham bor. Kayfiyatni ko'tarish mashqlari. Bolalar orzu qilganinglarda dedilar. Chegarasiz orzu qilinglar. Chegarasiz ishoninglar o'sha orzuga. Ishonsanglar amalga oshadi shu. Kursdoshlarimizning ikkitasi Angliyada yashashni orzu qiladi. Mana hozir ikkalasi ham Angliyada. Markaziy Osiyoda yoki kechirasizlar, Yevropada, Buyuk Britaniyada yagona bo'lgan orzu art teatrini ochishdi O'zbek teatri. Asbaroy mana shu san'atga bo'lgan muhabbatidan, ustozi bergan o'g'itlaridan qo'rqmaslik to'g'risida juda ko'p endi istaydigan bo'lsak juda ham ko'p Hamid opa biz uchun o'rgatgan. Nima desa bo'ladi? Shiorlarimiz juda ham ko'pdi. Faqat olg'a, har doim faqat olg'a. Nima bo'lgan taqdirda ham yengilmaslik kerak. Bu inson nafaqat ustoz, balki mehribon ona deb bilaman. Ustozimiz bizga mahorat sirlarini, o'zlarini boy tajribalari bilan nafaqat bo'lishdilar, balki hayotga bo'lgan tajribani ham, bilimlarini, bor mehr-muhabbatlarini bizga singdirdilar. Bugungi kunda nimaga erishgan bo'lsam, bilmadim, endi qaysi darajada man boshqa, lekin mana shu san'at sohasida ishlab kelayotgan bo'lsam, hammasiga ustozim sababchilar. Men Allohga behisob shukronalar qilaman shunday ustozlardan birida o'qiganimdan. Ularga bugungi kunda ham ko'p narsa o'rganadigan narsalar bor, fazilatlari bor. Ya'ni mehnatkashlik, har doim o'zlari ustida izlanishlari, talabalarga hayotga bo'lgan bir mehr-muhabbatni shakllantirishlari, hayotiy tajribalarni insonlar bilan muloqot qilishni, qoqilmaslikni o'rgatadilar. Haqiqiy ijodkor birinchidan fidoi bo'lish kerak. Nima deydi, kim aytgan? Agar busiz yashay olsang, tashab ket bu kasbni deydi. Mana teatr san'atini, ijodkor tinimsiz shoir misol bitta narsani tushunmaydi-da tepadagilar, o'sha atrofdagilar. Bu ijodkor 2 soat ishlayapti, qolgan paytda nima qilyapti? Ijodkor hech qachon miyasi bo'sh turmaydi. Kechalari uyqusizlik bo'ladi, olib ketib qoladi. Ming uxlay desang ham, spektakl qo'yayotganda kechalari uyqu yo'q. Yo shoir misol, yo musiqa, yo bastakori deysam, ayniqsa rejissyor. Rejissyor, men o'shanga aytayapmanki, asosiy urg'uni men shaxsni tarbiyalashga qarataman. Shaxs bu demak, o'zida ishlab, tinimsiz izlanish, bir kreativ bir topilmalar izlash va o'z dunyo qarashini kengaytirishga qarataman. Biz shu Toshkentdek katta azim shaharda har sohada adashib qolmaslikka, o'zimizni личность bo'lishimizga, o'zimizni hayotimizda individual hayot kechirishga ustozida katta mehnatini singdirdilar. Bizga ona vazifasini bajardilar. Hamisha o'zlarini o'g'itlarini berdilar. Mana bugun o'zbek teatrida, o'zbek kinosida, televideniyada, o'zbek shou biznesida juda ko'p zabardast xizmat ko'rsatgan artistlar, xalq artistlari, san'atkorlarimiz jabbor urib mehnat qilishyapti. Bularning zaminida, bularni shunday erishishda, bularni poydevorini qurishda ustozim o'rinlari katta. Sandan umidim katta degan gapni ko'p ishlatardilar har bittamizga. Hamid opamni bizga beradigan maslahatlariga keladigan bo'lsak, nafaqat aktyorlikda, qolaversa hayotda ham juda ham bir insonga kerak bo'ladigan maslahatlarni berganlar bizga. Biz bilan talaba sifatida emas, o'zlarini farzandlar sifatida gaplashardilar. Juda ham biz onalik mehrlarini his qilib turardik, o'shaning uchun biz ham ona deymiz. Hech qachon Hamid opa demaganmiz. Ona deb gapiramiz har doim. Hamid opa bizga
Nima deydi, sog'lom fikr, iymon bilan, insof bilan yondashish o'rgatganlar. O'z kasbiga fidokorona yondashib, fidokorona harakat qilish o'rgatganlar. O'shaning uchun ham bizning kursdan juda ham ko'p taniqli insonlar chiqqan. Masalan, Ulug'bek Qodirov, Gulchehra Jonqulova, Botirxon Imomxo'jayev bizning kursdan, endi. Mana biz harakatdamiz, Akmal Mirzo, Bahodir Musayev, dublyaj rejissyori. Hamida opaning har bitta bergan o'g'itlari, bizga bergan tarbiyalari nafaqat bizga san'at yo'li davomida, balki o'zimizning hayotimizda ham juda ham ko'p qo'l kelgan. Va eng kerakligi, men nimaga urg'u beraman? Talabalar ham aytadi, men bir ikkita talabam Londonda Orzu Arts teatrini ochishgan. Men g'ururlanaman ular bilan. Yaxshi o'sha pandemiya paytida bo'sh bo'lib qoldik. Tinim bilmay har kuni tasharidimda. Jahondagi eng zo'r rejissyorlar, filmlar, spektakllar, boshqalar ularni ko'rsa, insonning fantaziyasi, tasavvuri boyiydi. Mana shu Abdurashid aytadi, siz aytgansiz, shaxs, shaxs, shaxs. Shuni evaziga biz to'xtamadik, masalan, qiyinchiliklar $20 bilan borishgan bo'ldik. Hamma ish qilishgan. Bassiyan yo'shgan, gasinchi, lekin pul to'plab ochishgan shunaqa ishtiyoq. Bitta gap bor ruslarda. Mana sasud dedi, idish. Ichini bilim bilan to'lg'izish emas. Bu fonis bo'lish, fakel bo'lish kerak. Yondirish kerak. Shu maktabdagi nuqsonlarimiz ham man nazarimda. Maktabda ham aktyor bo'lish kerak. Instagram men hech qachon baqiraman, ya'ni baqirish bo'ladi-yu, baqirish ularni hissiyotini qo'zg'atish, lekin ularni ularga o'zimga teng shaxs sifatida munosabat bo'ladi. Shuning uchun bular mehr juda ham buni men sezaman hayot bo'yicha. Nega vot rejissyorlarni chiqaramiz? Talabi kuchli, iroda bo'lish kerak, lider bo'lish kerak. 10 chandan ustun kelish kerak. Bilim jihatdan yonish kerak. Sust, past, introvert, melanxolik, flegmatik bo'lsa bo'lmaydi. Yo normal bo'lish kerak, yo xalerik bo'lish kerak ijodkor. Rejissyorlar chidamli bo'lish kerak. Biz ham chidaganmiz, kichkina-kichkina oylikka yetmas edi. Lekin o'sha kasbga bo'lgan mehrimiz ano dono o'rtog'im Bobaxonov aytadi. Hamida dedi, men u yaxshi ko'rgan kasb bilan shug'ullanyapti, yana davlat oylik to'laydi menga dedi. Shunchalik hidoya, shunchalik nima. Lekin bu manimcha hamma tepada o'ylash mumkin, bular yaxshi ko'rgan kasb bilan shug'ullanyapti, to'lamasak ham ishlayveradi, bizga o'xshabda, sizlarga o'xshab to'lamasak ham ishlayveradi, ijod bilan shug'ullanyapti dedi. Hamida opamda boshqa pedagoglardan ajralib turadigan ko'p jihatlar bor, uni olishga harakat qildim. Hamida opam doimo bitta aktyorlik mahoratini fan sifatida o'qitib, talabaga bilim bermaydi. Unga sahna nutqini o'rgatadilar, plastikani o'rgatadilar. Hamma dunyoviy bilimlarni hammasini o'rgatadilar. Shuning uchun doimo Hamida opamga o'xshagan pedagog bo'lishni orzu qilaman va maqsad qilaman. O'zi aslida oila tinch bo'lsa, ishingni yaxshi ko'rsang, bolalaring san kutgandek bo'lsa, mana shu baxt menimcha. Sen o'ylagandek o'sha inson bo'lsa, shaxs bo'lsa, bir narsaga erishsa, bu hayotga faqat yemay ichmay uchun kelmaydi inson. O'zidan iz qoldirish kerak. Endi bilmayman qanaqa iz. Orqasidan bir eslaydigan yaxshilik qilgan odamlaring qolsa, bitta pyesa bo'lar edi. O'zi aslida tug'ilish va
o'lish sanasi misol. Orasida bitta nima? Insonning o'ziga bog'liq. Misol Sokratlar 2000 yil hali tirik. Kimdir bugun o'tdi 3-4 kun janaza bo'ldi, u bo'ldi, unutiladi. Menimcha qanchalik mana shu chiziq uzun bo'lsa, shunchalik yaxshi hayot ma'nosi shu bo'lsa kerak, deyman. Mani shuhratim, mani baxtim har bitta insonni cho'g'ini bir olov qilib, aktyor qilsam, shaxs qilsam, odam qilsam, shu menga baxt. Teatrlarda ham ishlab turganman. Hamzada misol Turun Aziz bilan spektakl qo'yganmiz. Keyin o'sha Farg'ona teatrida bir ikkita spektakl mana yaqinda shu yil Anton Pavlovich Chexov nimalarni qo'ydim, yaxshi ketdi. Keyin Tuzda yosh tomoshabinlar teatrida Olimjon bilan 6 yil birga ishladik. Ot yig'ilgan tomonda qo'yildi, katta ishlar qilindi. Sadoqatni qo'ydim. 45 yil ichida bir 20-30 ta diplom spektakl qo'yildi. Rus zabon bo'lgan uchun qaysi rus kurs kelsa menga bo'ynimga solishar edi. Shuning uchun ko'pchiligi Moskvada, Amerikada, Isroilda, Germaniyada ishlaydigan bolalar bor. Chunki ular rus zabon kechgan. Воспитание творческой личности деген китап яздым. Шетте енді барша курсларым білен ішлегенларым, оларның фамилияларын, нечінші ел оқышкен, нымалар чықарышкен деген. Ва асосан ұш тәрбияда шақс тәрбиясыға етібар бергенім үшін шүнге ұрғу бергенмін. Кей 60 еліге қылеткенімді, кем қачон ішлеген, ныманы чықарген, қанықы бұл... Nimani manba topolmaymanda. Qiziqqanman, topganman endi. O'sha paytda Anatoliy Zuxurich, Shuhrat Abbosov endi boshida o'qigan ular. Hammasini eslab tiklaganman. Keyin fikri keldi. Nima uchun biz ana ancha yillardan 30-40 yil, 50 yil ishlagan odamlar tashab ketmaydi hech bo'lmasa o'zini bosgan yo'lini qo'ygan spektakli bu tarixga kerak-ku. Men tarixda qolaman deganim yo'q. Har qanday talaba ko'rib, shunaqa yozilibdi degan fikr bo'lsin deb ish jarayonini, nimaga e'tibor berganimni, aynan rus tilida воспитание творческой личности deganman. Demak, ijodiy shaxsni tarbiyalash degan muammoni yechimini qidirganman va shuni yozdim. Keyinchalik buni ko'rgandan keyin men aytdim, majburki siz ham bir yozsiz, shu o'tgan umringizni yosh o'tgandan keyin memuarlarga o'tadimi? Inson shunaqa memuar degan janr bor. Hayoti, bosib o'tgan yo'llari, ijodi. Shuni juraki shu oxirgi bir yillikdami, yarim yillikda boshlaganlar. Hayotim chorrahalari. Juda tez, kechayu kunduz yozdilar. Nimaga shoshasiz? Damingizni oling, kechayu kunduz to'g'ri turadilar. Chaq-chaq-chaq kompyuter, kechasi o'tiradilar. Bilmadim, bir narsa shoshtirgan bu inson. Oxirgi tochkaga kelgandan keyin nashriyotga topshirganlar-da. Kasal bo'lib qolganlar. Shu Farg'onaga oxirgi rasman bor, Farg'onaga borib, ano perivaldan shamollab, miyalari shamollab, tez kunda naqildilar. Shu kasal paytida signalni keldi, signalni ekzemplyar keldi-da boshladilar ko'rishni. 20-tacha varoqni ko'rib chiqdilar. Uyog'i bo'lmadi. Men o'zim ko'rib chiqaman. Xavotir olmang dedim-da. Oxiriga kelgan o'tib qoldilar. O'sha 23 yanvarda oxiriga yetkazib, boshqatdan ishlab, ichiga rasmlar qo'yib, ajdod avlodlarini o'sha shajarasini qirib chiqardim. Bu juda ham qimmatli va nima deydi, hissiyotimga bir ta'sir qiladigan narsa. O'zi aslida inson boshliq bo'lsa, qarashi boshqacha,
Endi boshliqda bir rozi bo'lasan, biri naqlasan. Islom Abdug'aniyevich. O 7-yilda Glinkadagi institut ochildi-da. Qabul qilishga keldilar. Ularni ko'zini ko'rib hayron qolganman birinchidan, ikkinchidan tasanno. Shunaqangi o'tkir zihin, o'tkir qarash, yaqin ko'rsam butun boshqacha ekanda. Shu esdalik qoldi. Masalani ildizini chuqur tushunadigan inson ekanlar. Shunday kirdilar, bu auditoriya sizlarga ma'qul keladimi? Ma'qul keladi. O'zi tarix qanaqa bo'lganini. Sintezator olib kelishgan, chiroqni qo'yishgan, 2 kun 1 kun oldin sintezatorni ishlatganmanda musiqani o'zimcha o'yladim. Shu ertalabdan kechgacha chiroqni avtomatik ko'tarsa nima bo'lardi? Musiqani ham qildimda. Shundan keldilarda apparatura yaxshimi dedilar. Juda zo'r dedim, chunki ishlasa bo'lar ekan, musiqa ham bor, boshqa ham bor dedim. Qani bir ko'rsatingchi dedi. Shunda bu yoqdan endi ertalabki muhit, keyin kunduzi, kechqurunda keyin oxirgichki ketganda keyin qachon o'rgangansiz? Kecha devordimda, ya'ni kechada hamma atrofda gurs etib kulvarsa bo'ladi. Aziz Hoji ayib bor edi. Hamma g'alati bo'ldi-da, men endi bevosita mana ochiq odamdan unaqa ishimi to'g'rimi-to'g'ri kecha o'rganganman desa, kulvarganlar. Juda samimiy, juda masalani chuqur tushunadigan inson ekanlarda. Chunki aytganlarda teatralni bitta nimada respublikada atrofdagilarga tushunyapsizlarmi deb. Bitta u kishim tushunardi teatr nima, uni mohiyati nima ekanligini tushunardi. Shuning uchun barcha viloyatlarda teatrlar qurganlar. Ularni oyligini yaxshi qilish kerak. Ularga qarash kerak. Ularni muammolarini yechish kerak degan gap gapirib ketganlar. Endi men bu narsa. Shu Leningradda o'qigan paytimda hatto laboratoriya bo'lgan psixologiya aktyorskiy deyitnosti, demak, o'sha aktyorlik, rejissyorlik qobiliyatni aniqlash bo'yicha psixologik laboratoriyalar bo'lganda o'qitgan bizani. Testlar qilgan. Biz ham o'sha testlardan o'tganmiz. O'sha savollar beradi, javob berasan, kimsan, qanaqa qobiliyating bor ekanligini aniqlab beradigan psixologiya shunchalik hozir bilasizlar, bitta korxonaga borsang ham test beradi. Da, unga javob, kechirasiz, rahmat sizga deydi. A bizda ham talablar misol shaxs liderlik demayon boshqaruvchilik qobiliyati bormi, fantaziyasi bormi, muomalada qanaqa, kommunikabelni, ne kommunikabelni shu narsani aniqlasa bo'lar ekanda, nisbata aniqlasa bo'lar. Endi ko'r-ko'rona 20 minut ichida qabul qilganingda olaverasan-da, adashasan ko'pincha. Mundoq deb o'ylaysan. Mana o'sha rejissyorlarni olganda zo'r yaxshi fikrlaydi. A uni liderlik boshqaruv nimasi yo'q. Men hozir o'qitayotgan kursimda ham shuda. Olaverganmiz. Lekin boshqarib, yondirib, aktyorlarda bor qaytam. O'sha boshqaradigan shijoatli bolalar. Sust, конечно, rejissyorlar bo'lmaydi. Mening nazarimda bu juda ham muhim masala. Qabulda aynan shu testlarda o'tkazib tanlash kerak, ayniqsa rejissyorlar. Uni kim ekanligi, uni qobiliyati qanaqa ekanligini. Lekin yakka shug'ullanib, uni yetuk bir mutaxassis, yetuk bir shaxs sifatida tarbiyalash kerak. Yana bitta narsa, rejissyor yo dramaturg. Ayniqsa dramaturg, rejissyor hayotiy tajribasi bo'lishi kerak. Boshidan narsa o'tkazish kerak. Dunyo qarashi, siyosat bo'ladimi, ijtimoiy hayot bo'ladimi? Fikrga ega bo'lish kerak. A biz 17 yashar bola maktabdan keyin nimani biladi u? Na hayotiy tajribasi bor, na
spektakl ko'rganga nan kamdan kam geniy bo'lsa uchraydi. Peter Brookga o'xshagan insonlar. A taq man nazarimda o'sha ikkinchi mutaxassis qilib o'sha aktyorlikni bitirgan, bir hayotni ko'rgan, dardni chekkan, dunyo qarashi keng bo'lgan, ichida dard bo'lgan inson rejissyor bo'ladi. Dardi bo'lmasa nimani ochiqlaydi, nimani tashlaydi o'rtaga? A dardi xalqni dardi bilan birga bo'lish kerak. Chunki xalq yashayaptimi, uni dardini bilib sahnaga olib chiqadi. O'zini xohlagan narsani olib chiqmaydi. Man nazarimda sal oldinroq ketish kerak teatr. Rus tilida yaxshi, lekin tarjimasini topmadim men. Надо жить не для народа, масанга ош. Мне и сама масанга, масанга, масанга. А ради он, у нинчун. Уна, ангену устрышучун. Уна, кенгирак. Дуня карашына кенгетрыш, кенгетрыш. Учун, манамча, театр хызмат кылыш кереді. Телевидениеда. Театр хақыда көрсатулар йоғам қысапы. Илгәрі мысал, хәл дүшен бі театр күні боларды, кеч күні отырып көрәрдік. Кинолар әрмашу хар күнгі, шүнче вақт бекарғы кет яптыды. Театр хақыда сұхбатлар, оны анонс қылышлар, хар күні оны хабар беріш керек, көрсатулар көпайтырыш керек, ұшы театр арбабларыны чақыртырыш керек, ба жанли мұлақат қылыш керек. Санаткарлар, айнысы театр санаты, xalqimizning ma'naviyatiga, uning qalbiga yo'l topadigan, man nazarimda eng kuchli san'atdan biri bo'lsa kerak. Musiqani eshitib ketasan, bir narsa bo'ladi, tasviriy san'atni ko'rasan, lazzat topasan. Teatrda hamma narsa bor, bu birinchidan, ikkinchidan hissiyotga bevosita ta'sir qiladi va g'oyani anglashga imkoniyat bor. Chunki matn bor. Söz orqali o'ylagan fikrini qiynagan masalalar yo qalbingda bir qiynab turgan narsalarni izoh qila olasan. Тошнит, у меня портится аппетит от всех этих обсуждений, выделений у животных, разовывания. Ну, вы не были собраны изначально. Соберитесь и в ритме это начните сначала. Том, я прошу тебя, если тебе... И жуй, жуй. И полетишь на метле на Blue Mountain вместе с 17 визитерами. Ты уродливая старая ведьма! Что-то такое. То есть вы стараетесь, как вот постановочно делали, да? А вот взаимодействие, что, ради чего, что происходит, мне не очень понятно.